Bu unga o'yin juda ham bizga zaruriy edi. G'alaba bilan g'alaba kerak edi. Men birinchi marta Osiyo Liga chempionatida qatnashdim. Xudo xolisa bundan xursandman gol urganimdan. Biz Al-Wasat klubiga juda ham nastroy qilgan edik. Xudo xolisa buni evazini anaqa qildik. Biz qiynalmadik deb o'ylayman bu o'yinda. AGMK klubini keyingi o'yinlarda qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. Xudo xolisa guruhdan chiqishga harakat qilamiz.